Remont haqida o'ylamaysiz. Tayyor ta'mirlangan, планировка lari чёткий bo'lgan 2 sotiyli joyimiz. Fasadi 12. Arzon narxda tayyor ta'mirlangan uy qidirganlarga ideal joy. Kiravurishimiz kattagina, shundoq любой katta mashina sig'adi. Bu joyga tapchanlarni qo'yib olib o'tirsangiz bo'ladi. Зеленый zonaga ham joyimiz bor. Hojatxonalari ko'chada chashagenda qo'yib qo'yilgan. Uyimizda oshxonani tagi to'liq podval qilingan. Планировка si zo'r. Issiq suv, sovuq suv, hamma sharoitlarni olib kirib qo'yilgan. Zallari ham kattagina, oynalari ko'chaga qaragan. Bu yoqdagi oshxonani ko'rishinglar mumkin. Hamma sharoitlar qilib qo'yilgan. Mebellari hamma установка qilingan, hamma narsa joyida qoladi. И bu yoqda katta oila uchun yetarlicha ikkitalab, uchtalab спальня lari bor. Bu родительский спальня, bu ko'chaga, hovliga chiqadigan eshiklari ham bor. Bu tarafimizda yana ikkita спальня bor и общий санузел lari bilan. Koridorlarimiz keng, yorug', отопления lar isib turibdi. Oyog'i tagi yog'och poldan qilingan, elektrik ishlari ham qilingan, konditsionerlargacha установка qilib qo'yilgan, hamma narsa tashlab ketilinadi. Manzilimiz Политотдел dan Mannammi to'g'risidan 1,5 kilometr ichkariga kiramiz. Ko'chalarimiz asfalt. Mahallamiz nomi Obirovon. Eng qiziq joyiga keldik. Shundoq tayyor xonadonimizni narxi 67 ming dollar belgilangan, kami bor. Kanalga obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar. Shunaqangi arzon joylarni topib qo'yib boramiz. Pastda raqamlar bor. Biz bilan bog'lansanglar bo'ladi.